Davlatimiz rahbarining farmoniga asosan 50qala tumanida ham moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalar ro'yxati temir daftarga kiritilgan oilalarni moliyaviy qo'llab-quvvatlash yordam pullari o'z egalariga topshirilmoqda. Prezident farmoniga asosan moddiy yordam va ko'makka muhtoj 914 ta ehtiyojmand oilalarda yashovchi 4282 nafar fuqarolarga jami 942 million 400 ming so'm bir martalik moddiy yordam pullari tarqatildi. Tumanning birinchi sektori misolida qaraydigan bo'lsak, 50qala tumani hokimi Sedamat Sedalimovich Avezov boshchiligidagi ishchi guruh tomonidan birinchi sektor hududidagi 40 mahalla fuqarolar yig'ini hududida koronavirus pandemiyasi sharoitida temir daftarga kiritilgan ehtiyojmand va boquvchisini yo'qotgan oilalar holidan xabar olinib, har bir oila a'zosiga 220 ming so'mdan bir martalik moddiy yordam pullari karantin qoidalariga qat'iy amal qilgan holda tarqatildi. Muhiddin Ibragimov asli kasbi haydovchi. Karantindan oldin avtobus haydab, kasbi orqali oilasini boqib kelayotgan edi. Barchamizga ma'lumki, karantin davrida jamoat transportlari harakati to'xtatildi. Muhiddin Ibragimov ham shu sabab vaqtincha ishsiz va daromadsiz qoldi. Xonadonda bo'lgan tuman hokimi Sedamat Sedalimovich Avezov oila a'zolari bilan suhbatda bo'lib, ularning muammolarini o'rgandi. Shunday kasallik dövründe bizim prezidentimiz kent təminlənən ailələrə şimdi bu yardım kılgınırken prezidentimizə tuma hakimimizə kəttə rəhmət. Şu bizərinə xalımızdan şimdi yetəri yetməz xocalıqlardan bizim kəsəlçilik vaxtında xoğar aktırılan ki kəttə rəhmət aytan. Karantin sabab turmush o'rtog'im ham vaqtincha ishsiz, 2 nafar farzandimiz bor. Shu sabab turmushda ancha qiynalib qoldik, dedi Xilola Hamrayeva. Bu yosh oila mahallaga yaqinda ko'chib kelgan edi. Prezidentimizning farmoniga asosan karantin sabab vaqtincha daromadsiz qolgan yosh oilaga ham moddiy yordam puli berildi. Rahmat, shu prezidentimiz bizlarga yordam berdi. Hammasi uchun katta rahmat, minnatdormiz. Biz oilada 4 kishi turamiz. Bir kuyovim ishlaydi. Shu 2 qatdamiz hozir. Yordam ko'rsatib turganlar uchun hammasini minnatdormiz. Rahmat aytaman. Temir daftar ro'yxatiga kiritilgan oilalarning har bir a'zosiga 220 ming so'mdan bir martalik moddiy yordam pullari berildi. Mazkur mablag'larning barchasi har bir oila boshlig'ining plastik kartasiga tushirilib, ularning xonadonlariga yetkazib berildi. Tuman hokimi birinchi sektor rahbari Sedamat Sedalimovich Avezov ishchi guruh a'zolari bilan Guliston ovulidagi temir daftarga kiritilgan himoyaga va yordamga muhtoj oilalar xonadonlariga borib, ularning muammolarini o'rgandi. Aniqlangan masalalar bo'yicha mutasaddi tashkilot rahbarlariga topshiriqlar berildi. Deyarli bir yildan beri kasalman, yig'ib qo'ygan mablag'larim dori-darmon uchun ketdi, dedi 40 mahallasida yashovchi Shirin opa. Kenjayeva. Mana hozirgi kunda mamlakatimiz bo'ylab mana shu koronavirus virusi hukm surgan vaqt bir paytda insonlarni, bemor insonlarni holidan xabar olib turgan mamlakatimiz prezidentini, tuman hokimligini katta rahmat aytaman. Tumanda ushbu farmon ijrosini ta'minlash yuzasidan ishlar davom ettirilmoqda. Tuman hokimi Sedamat Sedalimovich Avezov umumta'lim muassasalarida yangi o'quv yiliga tayyorgarlik, amalga oshirilayotgan qurilish va ta'mirlash ishlari bilan tanishish maqsadida mazkur mahallalar hududlaridagi maktablarni ko'zdan kechirdi. 51-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida sinfxonalar ta'mirlanib, yangi o'quv yiliga tayyorlanmoqda. Biroq yangi o'quv yili boshlanishiga sanoqli kunlar qolish ga qaramay, ushbu ta'lim muassasasida yangi o'quv yiliga tayyorgarlik ishlari hali to'liq tugallanmagan. Tuman hokimi Sedamat Sedalimovich Avezov amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishib, tegishli topshiriqlar berdi. Tumanning olis hududidagi 37-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida 200 nafardan ko'proq o'quvchi ta'lim oladi. Ushbu umumiy ta'lim maktabida yangi o'quv yiliga tayyorgarlik karantin qoidalariga qat'iy rioya qilgan holda jadal olib borilmoqda. Sinfxonalar yangi o'quv yiliga shay holatda saqlanmoqda.
Tuman hokimi Seydamat Avezov 44-chi umumta'lim maktabida ham bo'lib, ta'lim-tarbiya jarayonlarini samarali tashkil etish bo'yicha yaratilayotgan imkoniyatlar, yangi o'quv yiliga tayyorgarlik, muassasalarda amalga oshirilayotgan qurilish va ta'mirlash ishlarini ko'zdan kechirdi. Kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik bo'yicha taklif va tavsiyalar berdi.